Assalomu alaykum, hurmatli va aziz tinglovchilar. Men YouTube kanalida yangiman. Hozir sizlarning e'tiboringizga o'zimni jannati ona qalbi yoxud qalblarga armon bo'lib qolgan lahzalar deb nomlangan hayotiy hikoyamni so'zlab bermoqchiman. Hikoyani boshlashdan avval hikoyamiz barcha aziz tinglovchilarga yetib borishligi uchun bittadan like va podpisatsiya qo'ng'iroqchalarini bosib yuborishlaringni iltimos qilib qolaman. Biz oilada 7 farzand edik. Men eng kenjasi edim. Men bu olamga kelishimga sanoqli kunlar qolganida otam rahmatli olamdan o'tgan ekanlar. Shu mudhish kundan e'tiboran onamga 7 farzandni tarbiyasi oilaning og'ir yukini tortish yelkalarida, zimmalarida qolgan ekan. Onam bizlarni voyaga yetkirganlaricha qancha-qancha qiyinchiliklarni boshidan o'tkazmagan deysiz. 70-yinchi yillarda ro'zg'or tevratishni o'ziga yarasha qiyinchiliklari juda ham ko'p bo'lgan. Qishloq sharoitlarida onam bizlarni shuncha qiyinchiliklarga qaramay voyaga yetkazdi. Opalarimni turmushga uzatdi. Akalarimni uyli joyli qildi. Jumladan meni ham o'qitayotgan edilar. 1991 yil 9-may bayram munosabati bilan men Toshkentdan uyga 1-2 kunga keldim. Shu kuni kech payti sinfdosh o'rtoqlarim bilan ko'chamiz boshidagi ariq bo'yida suhbatlashib o'tirardik. Onam biz tomonga keldi va menga uyga borishimni aytdi. Men onamga siz boravering ona, men o'rtoqlarim bilan biroz suhbat qilib, keyin ortingizdan yetib olaman dedim. Onam yo'q o'g'lim, hozir men bilan yur. Senga ba'zi narsalarni ko'rsatishim kerak. Keyin qaytib kelib, o'rtoqlaring bilan o'tiraverasan dedilar. Men onam bilan uyga bordim. Onam ichkari kirishimni aytdi. Ichkariga kirsam to'y uchun olib qo'yilgan seflar hammasi sandiqdan olib joyib qo'yilgan edi. Onam bir chetidan ularni menga tushuntira boshladi. Shunda men onamning gapini bo'lib, "Ona, bularni nega menga aytyapsiz? Axir bu narsalarni oldi berdisi bilan o'zingiz opalarim bilan shug'ullanasiz-ku?" dedim. Shunda onam, "Ha, to'g'ri kuya, o'g'lim, lekin sen ham bilib qo'ysang yomon bo'lmaydi deb o'yladim-da," dedilar. Shunda men, "Ha, yaxshi ona, men hammasini ko'rdim, hammasi joyida. Endi menga ruxsat bering, men o'rtoqlarim oldiga boray," dedim. Onam shunda bosh silkillardi-da, "Ha, bolam, senlarga ko'cha bo'lsa-da, mayli bora qol, faqat vaqtliroq qaytgin," dedilar. Men yaxshi yaxshi deganimcha o'rtoqlarim oldiga chopib ketdim va shu kuni tun yarmigacha suhbatlashib o'tirdik. Tun yarmida uyga qaytdim. Onam hali uxlamagan ekanlar. "Keldingmi o'g'lim?" dedilar. Men, "Ha, keldim. Nega uxlamadingiz ona?" "Seni kutgan edim-da o'g'lim," dedilar. "Ha, mana men keldim. Endi yotib uxlang. Men ham dam olaman," deb joyimga yotdim. Ertasi kuni Toshkentga o'qishga qaytishim kerak edi. Onam kechki oshni qilib meni kutar edi. Men keldim, onam bilan birgalashib o'tirib oshni yedik. Shunda men onamga menga yo'lga chiqishimga pata berishini so'radim. Onam uzoq duo qildilar. Va men sumkamni yelkamga ilib ko'cha tomon yurdim. Onam orqamdan chiqardilar. Men onamga, "Ona, endi yaxshi qolinglar. Xudo xolisa yana 1-2 oyda qaytaman, kelarman," dedim. Onam shunda, "Ha, yaxshi bolam, men bugun seni vokzalga kuzatib qo'ymoqchiman," dedilar. Men, "Ha, nega? Kech bo'lib qoldi, qaytishingizga qorong'i tushadi. Turtinib yurasizmi? Shu yerdan kuzata qoling," deb turib oldim. Shunda onam meni ikki yuzimdan, peshonamdan o'pdilar-da, "Boshing toshdan bo'lsin bolam, mayli bora qol," dedilar. Men xayr deganimcha yurib ketdim.
Ko'chamiz muyulishiga borganda ortga o'rilib qaradim. Onam hali meni ketishimni kuzatib turardilar. Undan men qo'l siltab, "Uyga kira qoling, ona, hayır," deb vokzal tomonga shoshdim. Shunda onamni meni oxiringi marta kuzatayotganligini xayolimga ham keltirmagandim. Poyezga o'tirib Toshkentga yetib bordim va o'z o'qish ishlarim bilan avvora bo'lib ketdim. 15-may kuni o'qishdan yotoqxonamga kelsam, eshigimda ikki qog'oz qistiruvli turar edi. Ularni qo'limga oldim. Срочный телеграмма edi. Ularda yozilgan yozuvlarni o'qib, butun vujudimni sovuq ter bosdi. Nega? Nega bunday bo'ladi? Axir onam soppa-soq edilar-ku, deb miyamni ming xil xayollar cholg'ab oldi. Va shu kuniyoq vokzalga borib, poyezga o'tirdim-u, uyiga yetib keldim. Vokzalda meni sinfdosh do'stim kutib turar edi. U meni olib uyiga qarab yurdik. Ko'chamiz boshiga kelganimizda eshigimiz yonida akalarim, amakilarim saf tortishib turishar edi. Men chopganimcha kelib katta akamning bag'riga o'zimni otdim va dod solib, "Nega bunday bo'ladi? Nega?" deb yig'lay boshladim. Akalarim meni birma-bir o'tgan bo'lishdi va uyga kirishimni aytishdi. Ichkariga kirsam, opalarim turishar edi. Katta opam meni bag'riga bosib, dod faryod solib yig'lar edi. "Ha, ukama, ukama, bir qanotimiz bor edi. Undan ham ayrilib qoldik, ona jonimizdan ayrilib qoldik, ukajon," deb dod faryod solar edi. Meni ko'zimdan shashqator yosh oqar edi. Faqat bir so'zni, "Onam, onam qanilar?" der edim. Lekin onamni o'tgan kuni yo'q, qabrga qo'yishgan ekan. Men qabrga borishlarini, meni olib borishlarini so'rab turib oldim. Shunda o'rtoqlarimdan biri meni onamning qabriga olib bordi. Men onamning qabrida uzoq qolib ketdim. Onam o'shanda menga nima aytmoqchi bo'lgan so'zlarini eshitmadim. Nima uchun deb o'zimni o'zim qoyir edim. To'yib-to'yib yig'lar edim. O'rtog'im kelib, kech bo'lganini aytdi va uyga ketishimizni aytdi. Biz uyga qaytdik. Uyga kelgach, akamdan onamni o'lim tafsilotlarini so'radim. Shunda akam menga quyidagilarni gapirib berdi. O'sha kuni ular birga-birga agrotda qulpunoy terishgan. Kechga borib onam biroz mazzasi bo'lmayotganligini aytgan. Shunda onam joy qilib berishini so'ragan. Ayalarim onamga joy qilib berishgan. Onam joyiga kirib dam olgan. Ertalabda akalarim turishib, "Mayli, onamni uyg'otma, dam ola qolsin. Kecha mazzam yo'q deyayotgan edilar," deb o'zlari qulpinoyni terib bo'lgach kelib onamni uyg'otishgan. Lekin onam mangu uyquda bo'lgan. Akam hatto onamni o'lganini ham bilmagan ekan. Akamning bu gaplaridan beixtiyor onamni jaynamoz ustida o'tirib namozdan keyin Allohga iltijo qilib duo qilayotganini eshitganlarim yodimga tushdi. Onam, "Ya Rabbi, meni oxiratimda qiynab qo'ymagin, kasal qilib, yotqiliq qilib qo'ymagin. Jonimni olsang, uyqumda olgin," deb qilgan duolari yodimda. İşte, lekin mening qalbimda armon bo'lib qoldi onamning so'nggi so'zlarini eshitmaganim. Parvardigoro onamni duolarini ijobat qildi. Yo birodarlar, ukalar, onalarimizni so'nggi so'zlarini qalbingizni quloq qilib tinglang. Zero onalarimiz oxiratda so'nggi so'zlarini aytolmasdan armon bilan ketmasinlar. Jannat onalarimiz.